Andijonda bugun kichik to'y. Hamma hayron qolganicha o'y. 5 chaqaloq keldi dunyoga, g'alva tushdi hovli uy joyga. 3 ta qizcha uylarning ko'rki, yig'laganda titraydi yer ko'ki. 2 polvon qo'shildi bunga, uyqu ketdi aylanib kunga. Doda hayron boshini qashlar, ota esa hisoblay boshlar. Pampers yetmas cho'ntaklar kuydi. 5 shovlon bittada keldi, lekin ona haqiqiy polvon, bu mehnatga beradi u jon. 5 go'dakni emizar bir-bir, bunday ayol qahramondir bir. Buvijonlar atrofda parvona, yugurishar bo'lib devona, biri kiyim, biri sut ushlar, toshib ketdi ko'zda quvonch. Xola, amma, ikkinchi ona, yordam berar xuddi mardona, biri allalar, biri tizzalar, chaqaloqlardan ko'zlar sizilar. 3 ta malak, 2 ta botir, uydagi gap baraka, axir barakali bo'lsin bu o'choq, katta bo'lsin 5 baxtli quchoq.